14 yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan poytaxtimizdagi O'zbekiston sport majmuasida qo'l jangi bo'yicha musobaqa bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari harbiy xizmatchilari ishtirok etdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi mezbonligida o'tgan tadbir avvalida so'z olganlar, bugungi kunda harbiy xizmatchilar o'rtasida sportni rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar, ular uchun yaratilayotgan shart-sharoitlar xususida to'xtalib, ishtirokchilarga omad tiladi. Qisqa badiiy qismdan so'ng dasturdan o'rin olgan final janglarga start berildi. Musobaqada mamlakatimiz qurolli kuchlar tarkibiga kiruvchi tuzilmalarning 7 jamoasi sportchilari 8 vazn toifasida g'oliblik uchun bahs olib bordi. Turnirning dastlabki jangida 57 kg vazn toifasida Davlat xavfsizlik xizmati harbiy xizmatchisi G'iyosiddin Jamoliddinov hamda Mudofaa vazirligi xodimi Otabek Bobobekov ringga ko'tarildi. Murosasiz va qiziqarli kechgan bahsda G'iyosiddin Jamoliddinov ochkolar hisobida raqibni mag'lubiyatga uchratdi. Bu musobaqada vatan himoyachilariga bizlar yangi kadrlar tayyorlab berish va ularning jismoniy tayyorgarligini yana bir bor sinovdan o'tkazish va qolaversa qurolli kuchlarga yangi nomlarni qabul qilish. Har yili bu an'anaviy tarzda musobaqa bo'lib o'tkaziladi. 8 vazn toifasida. Qo'l jangi bo'yicha mana 2022 yil 23 oyunda prezidentimiz qarori chiqdi. Qo'l jangi sportini rivojlantirish bo'yicha hozir qo'l jangi sport turi juda katta keng ko'lamda rivojlanib, butun respublikamizda 26 mingdan oshiq sportchi bor. Navbatdagi jangda 62 kg vazn toifasida Milliy gvardiya xodimi Husniddin Sattorov Ichki ishlar vazirligi xizmatchisi Shahboz Tursunov ustidan mutlaq g'alabaga erishdi. Musobaqaga tayyorlaymiz. 3 bosqichda bo'ldi. Birinchi bosqichimiz Toshkentda bo'ldi. Toshkentda bo'ldi. Bu musobaqada final bosqichiga yetib kelishimga yana bitta bo'yim qiyin bo'ldi. Finalda esa ancha tajribali Tursun Shahboz sapernigi bilan urushdim. 3 ochko farqni yutdim. Yakuniy natijalarga ko'ra 73 kg vaznda Asadbek Hikmatov, 80 kg'da Jasur Solijonov, 88 kg Abdujalol Xo'jamurodov, 97 kg vaznda Salohiddin Ibragimov hamda plus 97 kg vaznda Ilyos Raimov tengsiz deb topildi. Musobaqa yakunida g'olib sportchilar tashkilotchilar tomonidan diplom, medal va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi.